Rosa yoqmadimi, hurmatli mijoz? Yo'q, yoqdi, yaxshi, zo'r ekan. Endi hozir emas-da. Nechagacha ishlaysizlar? 7gacha. 7gacha. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizga fokus ko'rsataymi? Ha. Ha? Mana qarang, diqqat bilan qarang. Fokus, fokus. Mana, men o'zimda bekitaman. Ha? Kuf, suf deng 3 marta. Kuf, suf, kuf, suf, kuf, suf. Yetarli. Yashang. Endi qarang. Ochamiz. Ha? Mana bu yoqdan chiqaraman. Qarsanglar. Qo'ying. Qarsanglar. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat.